PUBG o'ynayman, stream qilaman, soqqani topaman, millioner bo'laman. Bro. Millionlab odamni ichida qo'l bilan sanaydigan odamlar normalniy soqqa topyapti. Bu akamizni gapini oxirgacha qo'ymadim, chunki bu gaplar oxirgacha qo'yiladigan gaplar emas. PUBG faqatgina o'yin emas, bu kibersport. Kibersportni kesini ham bilmaydigan odamlar bu narsaga aralashishi, bu narsani tema qilib olib chiqishi g'irt ana shunaqa odam ishi. O'zbekistonda rivojlanish yo'q deysizmi? Agar odamlar shunaqa video, shunaqa bema'ni kontentlar bilan odamlarning miyasini zaharlasa, qanday qilib o'sish bo'ladi? Millionlab odamlardan bittasidagina o'xshagan deysizmi? Odam qilgan ishni odam qiladi, zo'rdan zo'r chiqadi. Hamma narsa harakatiga yarasha natijasi bo'ladi. O'zingiznikilar xalaqit beradi rivojlanishingizga. Nimaga? Chunki oshib ketishingizdan, merganlik kuchayib ketishingizdan qo'rqadi. Kelinglar sizlarga ochiq oydin aytaman. Bu brat o'zini pizdesman deb o'ylayapti, pizdesligini hammaga ko'rsatmoqchi. Lekin ko'rsataman deb chichib qo'ydi. Aytgan gapini oxirgacha davom ettirib deysiz qilmasdan, oxirgi gapiga fortuchka urib, kibersportsmenlar bayrog'imizni ko'taryapti deb qo'yadi. Bolalar nima qilsin? Faxshga botsinmi, ichsinmi, qimor o'ynasinmi, sigaret cheksinmi? Tasavvur qiling, o'g'lingiz o'qishdan keldi, kerakli ishlarni qilib qo'yib, uxlashdan oldin o'ynayapti. Ko'chada yurayotgani yo'q. Hozirgi zamon talabida, O'zbekiston sharoitida hech qaysi bola, nafaqat bola, qiz bola ham bitta o'yinga hech qachon umuman kirishib keta olmaydi. Chunki hozir o'qishdagi muammolarni o'zi ham yetib ortadi. O'yinni kim ko'p o'ynaydi? O'yindan foyda oladiganlar, uyga 4 to'non olib kira oladigan odamlargina ko'p o'ynaydi. Qolgan odamlarni o'ynashga xohlasa ham vaqti yo'q. Shu uchun sizlarga maslahatim, bilmagan narsangizni bilaman deb aql chichmang. Bu sizga hech qanaqa obro'-hurmat olib kelmaydi. Naborot sizda bor narsalarni yo'qqa chiqaradi. Hozirda shunaqa til, boshqa fanlarni o'rgatadigan o'quv markazlari streamerlardan reklama olayotganini ko'rib, o'zingizga xulosa qiling. Orzu qildingizmi? Orzungizni maqsadga aylantiring va maqsadingizga erishing.